Assalomu alaykum, akalar, opalar, kitobchilar. Xo'p. Ko'p holatda men oldin ingliz tilini o'qiganimda va umuman yoshligimda man odamlardan zerikkanimda, qanaqadir depressiyachalar paydo bo'lganda, endi bo'ladi hammada. Man shu yerga tushib 1 soat yoki 2 soat kitob o'qirdim. Ko'p holatda odamlar meni ko'rib, nimadir deb o'tib ketardi, u bilmadim, I don't know what it. Ko'pchilik keyin man bu yo'ldan yurib bo'lmaydi. Man shu yerga o'tirardim. Shu yerga o'tirib o'qirdim. Nazoratchilar kelib haydab haydamaguncha man shu yerda o'qib o'tirardim. Va bu narsa menga yoqardi. Chunki menga mana bu manzara kerak edi-da. Men shu yoshligimdan bilmadim, sizlarning tilinglarda buni haligi nima desa bo'ladi? Private person deydimi yo qanaqadir odamovilar xohlaydigan joy deydimi buni? I didn't know what it doing, I didn't know what it's thinking about it. Lekin mani o'ylashim bo'yicha bu o'ta zo'r narsa. Ob-havo dahshat. Ko'rib turibsizlar. Bitta suvni olib chiqib, bitta kitob, bitta nimadir o'qiydigan, miyaga foyda beradigan. Olasizlar, o'qiysizlar, that's it. Просто maza qilasizlar. To'g'risini aytganda men shu oyda tusholmadim. Bugun tushdim, bugun uyga tushib, bugun shu ishni qildim. O'shaning uchun video olishga qaror qildim. Katta rahmat sizlarga. Ishlar yana.